Bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa, ichkariga kirib hozir batafsil ma'lumotni olamiz. Tovarlar ham складda пачка-пачка, складdan пачка-пачка tashqari ham sig'may turibdi. Ne kadar video işleyatımız xudo xohlasa. Nasib etsin. Aksiya qo'yib beramiz, zo'r zo'rlari bizada bo'ladi. Kuzatib boringlar. Tamam. Uzoq yo'l bosib maydondan kelish shart emas. Bomba aksiya bizada bo'ladi. Asa xudo shukur. Ava, Пылесос ham aksiya qo'yib beraylik. Пылесос ang. Biza пылесос to'g'risi kan aksiya qo'yamiz. Пылесос dan подарок boshqacha berdik. Necha Пылесос ni o'zini aksiya qo'yamiz. Shuni ayting. Пылесос imiz 1 million 600 ming so'm пылесос. Ava. Zefir 2000 оборот ishlaydi. Ava. Garantiyasi 3 yil bo'ladi. Zefir Ishlash ham bir ko'rsatib beramiz. Eng amiz Ava. Ya, Yarısında. Oho. Yarısında ya tartışı. Oho, bunga qarang. Yetishana kadar. O'zimiz ham bir подарка bersak, bu kichkina пылесос demam, kan katta пылесос emas. Ava. 3 пылесос qo'shib bersak necha bo'ladi? Bunimi? Uzuni 2 gradonni. Buni 1 million 600 oladi. 1 million 600 ming so'm. Ava. 1,5 millionlik пылесос qo'shib beramiz. Yine bahası bir bo'ladi. 100 ming so'm. Hava. Gapga javob bor. Lokator Ya. bo'lsa aylantirib biraz o'tib ketsa necha bo'ladi ki? Lokatorni ham aylantirammi Bir keyin yarim buni? milliondan oshgan aylantiradi. Aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa kommentariya qo'yib beramiz. Har safar qo'yib boramiz, yana qo'yamiz. Ava. Kommentariyada birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rindan blender beramiz. Aktiv qatnashinglar, videoni do'stlar jo'natib qo'yinglar. Taxminan aniqlaymiz, akay. Taxminan aniqlaymiz. Metasida megabaytdan nereden gitmeydi. Bir bir like'larni bosib tomosha qilarsiz. Shu Yo'q, ikki tepalam qo'yib berali 5 o'rin bo'lib ketadi. Ha? Bo'ldi tepa. Yana obunachilar. Va uzoqqa Hammasi ketib kutib ko'rib qolamiz, do'stlar yana ko'pchilik. Sezonli narsalarni aksiya tushirib beramiz. Ava. Eng Nasib. zo'rini, Zo'rini, ay. Zo'rini. Qo'sha qo'sh jana deydilar-ku. Bahasini sindirib beramiz. Bahasini, ay. 12 lik inventar Zefir Turkiya Ya. bor. Konditsioner Zifir 12 lik konditsioner 4 million so'mdan. Ena. 5 million 300 4 million 800 mi? Ava. Hammasi 4 million so'mdan. Холодильник ka keldi. Hozir Bu sezon like'ni, planki. ava, like'ni bosib beradigan sezonli narsalar Like'ni bor. bosib tursalar, hozir холодильник da undan ham zo'ri bo'ladi. Ava, xolon свет idan 3 bor. Xil свет dan bor. Ava. Necha narsa topib beramiz. Necha narsa? Ay? Necha narsa? Qora свет i, oq свет. 3 million 200 ming so'mdan qaytib 3 million so'mga berib turdik. Oldingi baholar. Ava, hozir buni tez aytib beramiz endi, xudo shukr. Bilinmaymi? Taxmin bilasan. 2,5 desak necha bo'ladi ekan shu xonadonga? Yo'q, 2,5 bo'lmaydi. Buna. Bu xonadonimiz Bo'lsa, общий bo'lsa, объем i, qo'shga portlasin baho. Общий объем i, xudo shukr. 210 litr, Ava. 160 litr холодильник, 50 litr bu sana. Tamam. Tok yeyishi dim past bo'ladi. Menlar ham o'ynar ekan buni. Nima bo'lmaydi. Bizani подписчик lar 2 million 400 desak necha bo'ladi? Yo'q, bo'lmaydi. Asa bo'lmasa bor 2 million 300 ming so'mdan qo'yib. 2 million 300 dan. 2 million 300 ming so'm. Ikki этаж. Доставка park berish ichida bo'ladi. Ya bu nasıl ama? Keyin biz hozir toza shartnoma bank bilan Ava. 3 oya 5% dan chiqadi. Masalan, 1 million versa 50 ming so'm beradi 3 oydan. Xudo xohlasa 3 oyga qo'shib berish niyatimiz bor. Uni bir qadar tanishtirib o'tsak. Ava. Bu кулер imiz sovuq suv beradi. Ava. Баклажка dan прямой olib beradi. И qaynar suv beradi. Qaynar suv. Kofe damlamaga, choy damlamaga. Keyin past холодильник. Ko'rishingiz mumkin. Xudo shukr. Ava. Hozir pechka maqtab turib 1,5 millionlik pechka beramiz, 2 millionlik pechka beramiz Ava. dedi. Bu 1,5 millionlik pechkasi 600 ming so'm. Yana pechka 1 million 300 ming so'm. Shuni bersin 1,5dan. Shunay. Buni bermaydi qo'sh. 600 ming so'm 1,5 millionda hisoblaydilar. 1 ming so'm, yana Ava. 300 ming so'm. Ha, 2 million 300 ming so'm tushdi. 2 million 200. Ha, 250, 50 ming so'm qimmat bo'lib turibdi pol avtomatdan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, bormisizlar, bujonlimisizlar? Yana men sizlar bilan xudo shukr. Biroq bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli bir videolardan birisini qilamiz obunachilar. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida joylashgan Nihol texnika marketiga keldik. Obunachilar, Nihol texnika marketida maishiy texnikalarni baholarini ko'rasizlar. Mingni ko'rib birini olaverasizlar. Bozordan ham arzon bo'ladi dedi Bekzod amiz chaqirdinglar nasib etsa. Bu videoni sizlardan iltimos oxirigacha kuzatinglar. Biza va'da bergan 25-yilda yangilikdan charchanmiz, ko'rib boraverasizlar obunachilar. Yana сезонный vajlari aksiya bo'ladi dedi. Bugun xudo xohlasa aksiya muddatini ham hozir Bekzod amiz o'zidan so'raymiz. Bu yerni adresini obunachilar video davomida ko'raverasizlar. Adresini ham batafsil tushuntiraman. Tushunmasangiz ekranda telefonlari bo'ladi obunachilar. Xudo xohlasa bizadan yangilik faqat, yangilikdan charchanmiz. Iloji boricha yana xudo xohlasa aksiyani zo'rlarni uzoqqa ketishni hojati yo'q obunachilar. Baholar bugun maksimalni tushadi nasib etsa. Kommentariya shu ham bo'ladi. Video davomida ko'rib boraverasizlar. Obunachilar, yana xudo xohlasa Nihol texnika marketini adresini tushuntirsam, Qo'shko'pir Quruq, bonimiz qishloqdan G'azavot, Oqin bobo, Ittifoq, Xayrovot ustidan kelishda yana chapak aylanasida Vahob ko'chani boshida yana Nihol texnika market. Yana Urganchdan kelishda obunachilar, shahardan, Xivadan kelishda ham shu chap tarafda Vahob ko'chani boshida. Qo'shako'pirga yetmay obunachilar. Moliya bo'limini как ro'parasi. Bonimiz постоянный Qo'shko'pir bo'ladigan bozor obunachilar, Qo'shako'pirdan o'tasizlar, Boniza tarafdan kelishda o'ng qo'lingizda bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa ichkariga kirib hozir batafsil ma'lumotni olamiz. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab ko'raveramiz. Yana xudo xolasa tovarlar ham skladda pachka-pachka, skladdan pachka-pachka tashqari ham sig'may turibdi. Obunachilar, yana xudo xolasa Nihol texnika marketiga kirib keldik. Сезонный narsalar aksiya bo'ladi bu yerda. Yana nasib etsa bozordan ham katta assortiment bor bu yerda, yana obunachilar. Ko'rishingiz mumkin. Bekzodamiz o'zi ham shu. Parali yaxshilab yana. Realni Yaxshi kelding, ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Xudo xolasa Nihol texnika magazinimizda aksiyalarni boshlaymiz. Bitta videolarimiz ara chiqqandi, sizlardan uzr so'raymiz. Ara chiqqani uchun aksiyani zo'rini qo'yib beramiz. Hozir sizdan 7 bo'ldi. Hozir odam kelmaganidan qarab video ishlayapmiz. Xudo xolasa Nasib etsin. Aksiya qo'yib beramiz. Zo'r zo'rlari bizada bo'ladi. Kuzatib boringlar. Uzoq yo'l bosib maydondan kelish shart emas. Bomba aksiya bizada bo'ladi. Va uzoqqa Hammasi ketib kutib ko'rib qolamiz, do'stlar, yana ko'pchilik. Сезонный narsalarni aksiya tushirib beramiz. Nasib Eng etsin. zo'rini. Zo'rini, ay. Zo'rini. Qo'sha qo'sh jana deydilar-ku. Bahosini sindirib beramiz. Bahosini, ay. 12lik inverter konditsioner 4 million so'mdan beramiz. Yani masalan 4 million 500. Qaysi 12 kompaniyalar inverter bo'ladi? konditsioner. Brendlar ham bo'ladimi xudo xolasa? Brend, Zifler, Immer, Rules hammasi 4 million so'mdan доставка, установка ichida bo'ladi. 4 million so'mdan 4 доставка. Million so'mdan установка, доставка ichida olib borib Nechta o'rnatib bo'ladi? beramiz. Ham sovutadi, ham qizdiradi inverter motor, ay. Inverter motor R32 gaz salingan, gazi. Tok seylamaydi, past tokda ishlaydi, qishli kuni qizdirib beradi, yozgi kuni sovutib beradi. Garantiyasi 3 yil bo'ladi. 4 milliondan ketdi. Ava. Qilgan ishimizni, установка miz ham ustamiz 1 yil javob beradi. Qilgan ishini. Qilgan ishini. Usta tomonlama bo'lsa 1 yil one month bo'ladi bizada. Bu do'kondan bo'ladi. O'zini o'zimiz. 3 yil garantiya. O'zini 3 yil bo'ladi. 3 yil, ha? Servis garantiyasi. Yana obunachilar, Zephyr Turkiya. Konditsionerimiz Zipper 12 yil konditsionerimiz 4 million so'mdan. 5 million 300, 4 million 800 debmi? Hammasi 4 million so'mdan. Obunachilar, 5,5 million deb aytildi. Bu narsalar yana u qo'sha qo'sh jana deydi, undan kerakmaydi. Ishlashamiz ham 80 voltdan ishlab boshlaydi. Yana. Tok past deb o'li tokdan ishlab beradi. Yana obunachilar. Nasib etsa Konditsioner zo'ri bizada. 4 million so'mdan. 4 million so'mdan. 9 da qancha so'm tashlaysiz uni? 12 lik qo'ygan ishda 9 lik qo'ygandan. 4 million so'm 12 lik qo'ygan 9 lik nima kerak? To'g'ri. 12 lik qo'ysangiz deb ishlatsin. 12 lik, ha? 12 liklarda 3 yil modelini 4 million so'mdan. Shu oyni oxirida. Oxiridan ketadi, Bugun davom. masalan 17 bo'lsa, oyni oxirida. Iyulni 1-iyulda tamom bo'ladi Yana aksiyamiz. obunachilar. Yana qaysi narsalar? Keyin Avalonlarni bir ko'rsatib o'taylik. Avalon 12 lik konditsionerimiz 6 million 200 ming so'm. Bundan bahosini solishtirib ko'rsinlar. 6 million 500 ming so'm. Brendlar. 9ligi Avalonni boshidagi modeli. Keyin 7 million 600 ming so'm boshidagi modeli 12ligi. Toza chiqqani 6 million 200 ming so'm. Доставка, установка ichida. Hammasi ichida. Hammasi ichida. Puldan 1-2 so'm o'tib ham beramiz. Yana obunachilar qaytiladi, aytiladi, yana kelaverasizlar, xudo xolasa. Bonimda yana ne yangiliklar bor? Endi hozir konditsioner aytdik, endi холодильник ka keldi. Hozir Bu sezon laykni, qishlanki. Laykni bosib beradigan сезонный narsalar Laykni bor. bosib tursalar, hozir холодильник ni undan ham zo'r bo'ladi. Hech kimda bo'lmagan холодильник lardan. Yechir, Gaplashib. baholarni solishtirib kelaveradilar. Bahoni haloyi bilan solishtirsinlar. Haloyi bilan solishtirsinlar, shu üzerimiznikini ko'rsinlar bahosini. Buna холодильник imiz Xolan свет idan 3 bor. xil свет dan bor. Necha narsa topib beramiz. Necha narsa? Necha narsa? Qora свет i, oq свет i, seri свет i. Bu холодильник larimiz 3 million 200 ming so'm ina. 3 million 200 ming so'mdan qaytib 3 million so'mga berib turdik. Oldingi baholar. Hozir buni necha so'm aytib beramiz endi, xudo shukr. Bilinmaymi? Taxmin aytib bilasan. 2,5 desak necha bo'ladi ekan shu холодильник imiz? Yo'q, 2,5 bo'lmaydi. Ina. Bu холодильник imiz Bo'lsa, общий bo'lsa, объем i qo'shga birda portlasin baho. Общий объем i, xudo shukr, 210 litr, 160 litr холодильник, 50 litr buzxona. Tok yeyishi dim past bo'ladi. Bellar ham oynalar ekan buni. Bu pishgan to'langan ayna sinmaydi bu. Sinmaydi. Sinmaydi ayna. Buzxonasi past холодильник i, eshiklari ham 3 tortmali bo'ladi. Mevalarni pastini qo'yaveradilar bemalol. 2,5 million desak necha bo'ladi ekan xalqimizga? Yo'q, 2,5 million bo'lmaydi. Bizani подписчик lar 2 million 400 desak necha bo'ladi? Yo'q, bo'lmaydi. Asa bo'lmasa bor 2 million 300 ming so'mdan qo'yib. 2 million 300 dan. 2 million 300 ming so'm. Ikki etaj. Доставка olib borib berish ichida bo'ladi. Uy shu narsa 2 million 300 dan. 2 million 300 ming so'mdan. Obunachilar. Hala qora свет emasan, hala oq свет emasan, hala seri свет emasan. 2 million 300 dan. 2 million 300 ming so'm. Bu qaysi variantlar ham chiqadi? Bu nelar ham chiqadi? Naqd kredit hammasidan chiqadi. Hammasidan? Bizada hozir 2 yillik kredit. Bir xo'jalikni gullatadi-ku bang. Mohira. Bir xo'jalikka полный toza xo'jalikka yetadi. Endi obunachilar. Keyin biza hozir toza shartnoma bank bilan 3 oya 5% dan chiqadi. Masalan, 1 million versa 50 ming so'm beradi 3 oyna. 3 oyini. 3 oyna 5% dan. 5% dan, ha? Ava. Hech yerda yo'q ko'rinadi. Hech yerda yo'q. Endi obunachilar. Ha, beradi bo'lsa Nima chiqaversin. kerak? Plastik pasport. Pasport plastik aylikchadan bo'lsin, pensioner bo'lsin, kelsin to'g'lab beramiz. Endi obunachilar. Qaranglar, 10 muddat 2 million chiqarib 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm kredit Bank olsa oyini 2,5 oxirida chiqmaydi. Izi bormi axir buni? Nechadan sotib beramiz? Ina obunachilar, 2 million 300 ming so'mdan ketdi. Shu bir ertak konditsionerimizdan 4 milliondan qo'ydik. Ina. 12lik inventarni bu. Ay, biz 1 million qaytibmiz buni. 1 million. 200 ming so'm turgan vajni 2 million 300 ming so'm qo'yibmiz. 1 million ay. Ina obunachilar, baholar nerede bu ina? Suyetini Nihol qara, rangi texnika. Xolandan oladi. Dehqonchilik olib ketdi bu ina. Konditsioner tushadigan suyetini oladi. Ina. Shu narsalar aksiya ketdi narsa. Aksiya bu sezonli narsa. Sezonni ay. Havo. Ina bemalol ko'radi. Necha so'mdan boshlanadi bu yerda холодильник eng arzoni? Холодильник hozir 2,5 milliondan boshlanadi. 2,5 million. Lekin bu 3 millionlik bundan pastga tushib qoldik hozir. Shuni aytaman. Yine eng arzoni, kichiklardan arzon bo'lib turibdi. Bulardan arzon bo'lib ketdi ina obunachilar. Aksiya qo'yib beramiz, bo'lsa xalqimizga bo'lsin. Ina kelaverasizlar xudo xohlasa. Keyin qolganini qaysilar aksiya bo'ladi endi nasib etsa. Keyin Nofroz холодильник lar aksiya qo'yib beramiz. Nofroz ay. Bu aksiyasini подарка sini akkalarni yonidan Hava. hozir olib beramiz keyin. Bo'ldi. Juda Nofrozlarni qo'shib berasiz. Xudo xohlasa shu yerga qo'shib berish niyatimiz bor. Buni bir qadar tanishtirib o'tsak. Hava. Bu kullerimiz sovuq suv beradi, Hava. баклажка dan прямой olib beradi, и qaynar suv beradi. Qaynar suv. Kofe damlamaga, choy damlamaga. Keyin past холодильник. Oho. Полный mojito, flesh, kola polasini qo'ysa bo'ladi. Past холодильник bo'lib ishlaydi, lekin oddiy emas, ina motori bor. Hava. Quritilmasga o'zi emas. Bahosi 1 million 500 ming so'm. Плюс Hava. баклажка si bonusi. Ina obunachilar, bahosi 1 million 500 ming so'm. Buni qo'shib beradigan холодильник larimiz no plus холодильник halam birini oladilar, bir плюс подарка. Buni bahosini qaytarammi? Buni bahosini kelishib beramiz. Kelishib keyin bu Доставка si ham ichida bo'ladi. Bu qo'shiladi keyin. Bu qo'shiladi. Ina obunachilar, bu Bizlar narsa bahosidan qaytmay sotmadik hali shu qadar. Bu qaytilib keyin buni berasiz axir. Buni qaytiladi. Masalan 8 million so'm bo'lsa, Hava. 7 million so'm bo'lsa, Hava. buni qaytsang 1,5 million qaytadi. O'zi 5,5 tushadi. Bundan Hava. 200-300 so'm qaytib bersalar. Hava. Keyin bu narsani berasiz. Mut bo'lib turibdi axir bu. Ina obunachilar, kelaverasizlar xudo xohlasa. Ya 5 foizdan o'zini aytsak edim, so'rajak edim. Bank ham bermaydi-ku 5 foizdan. Hech bank yo'q. Ina. Halon bank bilan ko'rasiz, biz bizlar chiqarib beramiz shuni. 5 foizdan. Hava, pasport plastik bilan kelsin, Hava. bo'ldi. Qizlar tushmagan bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, qizil Hava. tushmang, Bu kredit. kullerimiz ham osal kuller emas, yana motori bor. Ventilyatorda sovuqmaydi. Полный холодильник bo'lib ishlaydi. Холодильник olib ishlaydi, ina o'zi ham bir narsa. Баклажка si ham o'zida. Баклажка si подарка si. Yana. Yana bir подарка. Ina obunachilar, nasib etsa. Yana холодильник larimiz, Nofroz холодильник larimiz. Qalan Bular turdan. 7 million so'mdan boshlaydi Nofrozlarimiz. Hava. 11 millionning bu. 11 million salkam 600 litrlik. Ina. Obunachilar, bular Nofroz. Brend narsalar. Свет ini qarasang, Mana qarang, матовый. Holanda Do'mmazli narsa bu. Ina. Yetadi degani shu. Konkret Nasib etsin. холодильник larimiz. Nasib etsin. Bugun do'ldirib berdik, video olamizda biz kechadan bo'shab qoldi bu da. Ina. Ko'rdim hozir Ya odam. bu vaqt ololmay qoldik. Hava. Холодильник lar 7 million 600 ming so'm, 7 million 200 ming so'm. Ina. Yine 8 milyon so'm, 8 milyon so'm. Ina. Bu 8 milyon so'm. Плюс подарка si bor yine. Подарка lari bor, ina ko'rgan Bemalol hamma. ko'rasiz, oq Hammasini. свет mi, qora свет mi, серый свет hammasidan bor. Hammasini. Hava. Yine 7 milyon 200 ming so'm. Ina. Buni ham qo'shib beramiz axir shuni Bu kichkinasini. ina misol kuller kerakmidi ma desa necha bo'ladi? Kuller kerakmidi desa, Hava. g'ar 1,5 million so'm pul beramiz. 1,5 million so'm. 1,5 million beramiz, hala gaz plitasin, Hava. hala пылесос olsin, hala yana bir холодильник bugun qo'shsin ustuna. Hava. Ana, shunday beramiz. Ana voucher bor bu narsalar, o'sha 1,5 million. Hala pechka olsin, masalan pechkalarimiz ham Hava. boshqa yerda 1,5 million turgan pechkalar 1 million 250 ming so'm. Beday, 1 million hozir. 250 ming lyuks, grill hamma o'zi bosi. Ina. Ha, shuni qo'shib beramiz, yana 250 so'm qaytib ham beramiz qo'lına. Ana obunachilar, ko'ringlar. Uni endi bormi ekan? Variant bor. Ya masalan холодильник larni ko'rsang ham bu kattaligini. Vallahi ina turibdi obunachilar, mana qaranglar. Bu холодильник imiz Nofroz emas, Nofrozlar qo'shdik biz. Hammasi Nofrozlarga qo'shildi ina. Hammasi Nofroz Ha, холодильник. Nofrozlar. Bizim xalqni olib turgan Nofroz bo'lib turibdi hozir. Ina. Bemalol. Nofrozdan olsam inventor motor, past tokli ichida tabloli hamma o'zi bor. Ina. Berimsam bo'ladi, ina холодильник ka qarasang ham xudo shukr. Uyda toza turgan холодильник ka almashlab olib borib qo'yasing keladi. Ina, misol ishi 9,5 million deb yozilgan. Buni bahosini boshqa yerda ko'raversizlar. Oh, solishtirib. Bahosini javob beramiz. Javob beriladi. Havo. Ina. Eng arzon deb turgan, maqtab turgan do'konga borib tekshiraversizlar bahosini. Eng arzon joyini arzonlatib berasizlar, to'g'rimi? Uzoq Холодильник ka qara 220 bo'yi. Havo. 8 million 500 ming so'm bahosi. 8 million 500 ming so'm. Объём idan qara buni. Oho, bir ho'kiz sig'adi 500 bu. litrlik холодильник bu, xudo shukr. 500 litrlik, ha? Meva cheva qo'yadigan 2. Eshiklarini ham ichini qalinligini qara buni ina. Oho, bunga qarang. Kichkina narsa emas bu холодильник imiz. Obunachilar, shu katta narsalar asosida yana bu 8,5 Bu million soasi 100 so'm. litrdan katta mana. Mana yana 100 litrdan ham katta yana. Keyin bunda yana gigant холодильник imiz. Bu холодильник imiz 580 litr. 580 litr, ha? 600 litr salkam. Yana холодильник ing bormi desa, bor degan xeyli ko'p. 13-14 million turibdi. 11 million so'mdan. 11 Xudo million. shukr, подарка sini olib kel. Yana qaytib berganimizni ayt. Qaytib ham beriladi bundan. Qaytib ham beramiz. Necha so'm qaytasiz bizdan olib aytib kelsalar? 500 ming so'm qaytib beramiz. 10,5 million. Ava. O'sha Keyin eng yana kattasi. 1,5 millionlik kulya beramiz. Olmasa yana 1,5 qaytib beramiz. Yana 1,5 ay. 2 million bo'ladimi? Ava. 9 million tushami? Ava. Necha qoladi kim qoladi? Bu холодильник qara. Buni 14 million olmanglar, ha, to'g'rimi? Endi 80 santim 14 millionda tutdi. Ko'ring yana холодильник. Boshqa yerda 14 million Inverter motor. 14 sa yana qo'sha-qo'sha bor. Свет ham oxiri. Mana obunachilar. Свет ham oxiri. Oxiri ay. Rangini qarama. Nasib etsa ko'ringlar yana obunachilar. Bu ondan bor ham mana. Холодильник imiz ko'p. Do'konchilar uchun ham yana. Vitrinli холодильник larimiz. Ava. 3 холодильник imiz masalan vitrinli холодильник imiz. Ava. 400 litrlik холодильник deb aytiladi 3 холодильник imiz. 6 million so'm obunachilarimiz aynan 5,5 million so'mdan qo'yamiz. 5,5 million, ay. 5,5 million so'mdan. Доставка ichida. Доставка ichida kredit 8 million so'm, 7,5 million so'mdan beramiz. 8 million, 7,5. Kattasi 550 Kattasi, litrlik. Yana. Bemalol ko'raverasizlar. Xudo xolasa, микроволновка lar ham bor. Микроволновка larimiz ichida 1 million so'mdan 1 million 800 ming so'm odam bor. Yana. 40-50 xil model bor. Hammani oladi. Tuklar ham bor. 150 ming so'mdan ketami tuklar? O'ttiklarimiz 150 ming so'mdan ketadi, 700 ming so'm odam bor. 700 ming so'm odam bor yana. Yana mana. Dadalari bor. Соковыжималка larimizdan bir ko'rsatib bersak, xudo shukr. Ava. 300 ming so'mdan boshlaydi соковыжималка miz 1,5 million so'm, 1 million 400 ming so'm odam bor. 1,5 million. Avalon, Artel, Shvaki hamma brenddan bor. Hammasidan bor. Hammani olaveradilar. Yana. 300 ming so'mdan boshlab. Bunda do'konchilar uchun, ay. Shu морозильник imizni ham qo'yib beramiz, xudo shukr. Ava. Ne 6 million 400 ming so'm turibdi. Ava. Katta морозильник. Aha. Buni 5 million 600 ming so'mdan qo'yib beramiz. 5 million. Obunachilar 10 kun mana shunday qo'yib beramiz. 5 million 600 ay. 5 million 600 ming so'mdan. Qaytmaysiz bundan yana bitta. 800 qaytdik. 800 ay. 1 million qayta olish shundan. Доставка si ham qilib beramiz. 1 million qayta olish shundan. O'zizdan нормальный bo'ldi. 1 million qaytang yaxshi. 1 million qaytishimiz uchun Tamam. o'zlari so'rab kelsa beramiz videoni ko'rdik deb. Bo'ldi. O'zimiz aytib beramiz lekin. Obunachilar 1 million qaytardim. Aytib kelsalar biz ko'rdik videoni deb beramiz. Misol shu necha so'm ishi? Kichkinaroq xili. 3 million 800 ming so'm turibdi. Ava. 3 million 300 ming so'mdan beramiz. 3 million 300 ming 3 so'm. million 300 ming so'mdan. Ina. Buni ham aytib kelsalar ana. Lekin 3 million 800 urilgan bu yerda. Kichkina морозильник dan 500 qaytib turibmiz. 500 ming so'm. Ay, nasib etsa yana pechkalar necha so'mdan ketadi? Pechkalarni bir ko'rsataylik shuni. Yonidan borib. Yana. Ko'rishingiz mumkin. Xudo shukr. Ava. Hozir pechka maqtab turib 1,5 millionlik pechka beramiz, 2 millionlik pechka beramiz Ava. dedi. U 1,5 millionlik pechkasi 600 ming so'm. Yana pechka 1 million 300 ming so'm. Shuni bersin 1,5dan. Shunay. Buni bermaydi qo'sh. 600 ming so'm 1,5 million deb hisoblaydilar. Pechkaga qara hamma o'zi bor. Yana bu 850 ming so'm Hava. pechka. Bu yana 1 million 250 ming so'm. Hava. Buni e'tibor beringlar obunachilar. Ina поднос i bor. Bu 4 burch narsa ikkili поднос i bu tovoni bilan 3 bo'lib turibdi. Grili, ichini lampochkasi, ventilyator hamma o'zi bor. 1 Yana. million 250 ming so'm bahasi. 1 million 250 ming. Shuni e'tibor etinglar, pechka ham pechka emas. Pechkani har xilisi bor. 600 ming so'm ham bor, 1,5 million ham bor. 450 ming so'mlik ham bor deb edingiz balkim videoda. Hammasidan bor. Ina pechka 700 ming so'm. Yana. Naqd bilan 500 ming so'm olib beramiz masalan. 500 ming so'm. Buni men подарок etaman 1,5 million deb nima aytaveraman? Yana. To'g'ri aytgan yaxshi. To'g'ri aytgan yaxshi lekin Bekzod amiz. Мясорубка lar ham bor yana. Мясорубка larimiz ham 700 ming so'mdan 2 million odam bor. 700 ming so'mdan 2 million odam yana. Tamam. Мясорубка bilan har xil har xil. Har qaysi har xil yana obunachilar. Pechkani qizili, qorasi, ручка si ichanga turadigan necha kerak desa hammasidan topib beramiz. Xalaridan bor yana obunachilar. Buna qaranglar, vitrina. Морозильник larimiz ham kattalari 4-5 сетка li. Yana. Ya bu gazimiz доставка bo'layotir. Bay, Lyuks yana. nechaga gitti shu? 2 million 800 ming so'm. Bu yerda yana obunachilar 3,5 million yozilgan. Qaytiladi. Bir ko'zi Eng to'qli, zo'ri. bu. Grili, спичка hamma o'zi bor. Hamma o'zi bor. Yana. Grili hamma narsasi bor. E, плюс jug'lonlarni almashlab berish ichida, bo'lak Ichida. pul olinmaydi. Доставка ichida, плюс подарка si ham qo'shib berilib turibdi. Подарка si ham bor, nasibi. Konditsionerlar kattalar ham bor ekan, qo'y. Konditsioner kattalari ham bor. Yana. 15,5 million so'm, Ava. 13 million so'm, 13 million so'm. Ava. Lekin bularda katta aksiyasi ham bo'ladi. Nima bo'ladi ayting-a? Masalan, shunga Ava. Nechalik bu? 13 million so'm ish konditsionerimiz. Ava. Bunga bonus non qo'shib berib bilamiz. Ayting-a katta. Xohlasa 80 litrlik Ariston qo'shib beramiz. Ava. 1 million 800 ming so'm bahasi. Ava. Xohlasa shu pulga deydigan xolamajini qo'shib beramiz. Xolamajin, ay. Ha, hozir masalan bunga 1 million 800 ming so'm telefon olsa ham нормальный telefon beradi. Ava. 1 yil garantiyali hamma o'zi bor telefon beradi. Ava. Qo'shib beramiz. Bunga qo'shib beriladi. Ava, Nechalik bor bu? shu bor. 24lik 100 kvadrat endi полный sovutib qizdirib beradi. Yana. Ichini teni bor, нормальный konditsioner. Ava, keyingisi. Ertak haz beradigan konditsioner. Hammasini shu vach qo'shiladi. Ichki brendimizga qo'ydik shuni. Yana. Shu brendimizga Xolos, shuni qo'shib beramiz. Yana. Ko'rgan 1 million 800 million hozir Ariston olsin. Ava. 80 litrlik lyuksi. Bu Aristondan 2 xilisi bor, xudo shukr. Ikki xil, Masalan, 2 kontakt, shuni bir kontakti bor. Ava. Mana bunda bir kontaktlisi. Buni 2 kontaktni go'sht suyetidan beramiz siz ham. Ina, halol suyetidan. Seri suyet, xo'shay suyeti. Nasib. Qimmat suyetda, aqldan qimmat turadi. Ina. Bemalol Plus jalab. Podarkasi. Podarka. 24lik konditsionerimiz. Ina. Bu anda ina avtomat kir mashinalarni aytsak endi. Avtomat kir mashinalarimizning bahasi 2 million 800, 2 million 700 ming so'mdan boshlanadi. 7 million so'm odim bor. Halol modelidan bor. Halol. Bizda yo'q bo'lsa ham yetaksak kelib beramiz. Yo'q bo'lsam ay. Hava. Ko'rib keldi, meni shu falon so'm ekan desa, shundan arzonlatib yetaksa yetirib beramiz endi dastlabki. Ina, obunachilar ko'rib turadi. 2 Qolmagan million bo'lsa do'konimizda. 800 lik qaysi 2 million 800 lik? Ne 2 million 800 ming so'm, xudo shukr. Bunga plus сушилка o'tib qolsa, don dastkasi yana bahasidan 200-300 ming so'm qaytib bersak, nima deysan? Bunami? Hava. Сушилка dostasi. Pol avtomatda arzon tushami? Shuni aytaman sizga. O'zi pol avtomat 2 million 200, 2 Yana million 300 ming so'm qo'ysangiz 2,5 million. Сушилка si 150 ming so'm. 150 ming so'm. Dastkasi 150 ming so'm, Hava. yana 300 ming so'm. Av 2 million 300 ming so'm tushibdi. 2 million 200. Av 250, 50 ming so'm qimmat bo'lib turibdi pol avtomatdan. Ina, obunachilar, bunga qarang, kelib Bam. oyni oxiridan davom etamiz. Hava, bam shu aksiya senga. Ina. Shuni ichidan Inverter motor, past tokda ishlaydi, tok selamaydi, 15 minutda o'ngib beradi booster rejimi. Ina, avtomat yetdi. Saravajay. Nasib etsa obunachilar 2 million necha 200 ga tushib qoladi. 2 million 200, 2 million 250 shu vaqtlar. Ana. Bemalol Bemalol degan kelaverasiz. Avtomat yo'q. Yo'q hech yerda avtomat ina. Bemalol shuni danishib, xoloniyada ko'raversizlar. Gaz plitalar necha so'mdan boshlanadi? Gaz plitalarimiz 1 million 600 ming so'mdan boshlaydi. Hava. 6 million, 6,5 millioning bor. 6,5 million. Ya katta 6 ko'zlar ulan. Kattalar bor. Yana mana turibdi. Ne mebelni gazimizin 90 santimlik 5 ko'zlisi. Hava. 2 million 700 ming so'm. 2 million. Bunda yana 5 ko'zlimiz Hava. 2 million so'm. 2 million so'm. Bunda aksiya 2 million so'm mebelni gazimiz. Ina. Bular mebelni gazimiz 1 million 600 dan boshlaydi. 1 million 600 dan. Hava. Пылесос lar necha so'mdan boshlanadi? Пылесос larimiz yanına borib biz ham bir aksiya qo'yib beramiz. Bo'ldi, Shu bu gaz ham ko'rsatib beraylik. Ina. Hava. Toza keldi bu model. Hamma do'konda yo'q. Aynasi чистый ayna o'zing ko'rsatib turadi. Hava. Grili, спичка si hamma o'zi bor. Hava. Cho'yindan e'tibor etsang, cho'yindan. 1 tonna yuk ko'taradi. To'g'ri, 1 tonna yukni ko'taradi. To'y qozonni ko'rsam ko'taradi. To'y qozondan. 3 million 500 ming so'm. Hava. 2 million 800 ming so'mdan bersak nima bo'ladi? 2 million 800 ming so'm. 700 ming so'm qaytamiz, доставка ham qilib beramiz. Доставка m boyina obunachilar, bunga qarang, eng Buni birinchi. Prosi kelib aytish kerak. Men shu gazimni shunda maqtab eding. Hava. Shu gazdan berma desa bo'ldi, yuklanadi. Beriladi, спичка lari boyina bemalol. Доставка ham ichida bo'ladi. Nasib etsin. Ko'rib boraverasizlar obunachilar, xudo xolasa xohlagan vajingiz bor bu yerda. Hava. Endi пылесос lar o'tsak. Hava. Asa xudo shukr, Hava. Пылесос ham aksiya qo'yib berali. Пылесос ay. Biza пылесос ga to'g'risi kan aksiya qo'ymadik. Пылесос dan keyin подарок boshqacha berdik. Пылесос ni o'zini aksiya qo'yamiz. Shuni ayting. Пылесос imiz 1 million 600 ming so'm пылесос. Hava. Zefir 2000 оборот da ishlaydi. Hava. Garantiyasi 3 yil bo'ladi. Zefir Ishlashi ham bir ko'rsatib beramiz. Eng past скорость i, ina, eng past скорость i. Hava. Ina, mana ko'rsatib ber. Eng pasti. Eng pasti ina. Ina. Buni o'zingizni kutib. Buni yarisini qo'yamiz. Hava. Ina. Yarısında. Oho. Yarisida ya tartishi. Oho, bunga qarang. Yetishgan qadar. 1 million yetadi-ku. 1 million 600 sotib turgan пылесос imiz. Hava. Bu пылесос ni o'zidan bir подарка bersak. Bu kichkina пылесос demoq, kan katta пылесос emas. Hava. 3 пылесос qo'shib bersak necha bo'ladi? Bunimi? O'zini 2 galadonni. Buni 1 million 600 oladi. 1 million 600 ming so'm. Hava. 1,5 millionlik пылесос qo'shib beramiz. Yine bahasi 1,5 million so'm. 1,5 million. Buni 1 million 600 ming so'm oladi. 100 ming so'mga tushib qoladimi? 100 ming so'mga tushib qoladi. 100 ming so'm. Hava. Gaplar Hali javob javob- Alloh qadar bo'lsa aylantirib biraz o'tib ketsa necha bo'ladi keyin? Allah tatrorni aylantiraman 1,5 keyin buni. milliondan oshgan aylantiradi-ku. Oho, onda 1 million 600 ming so'm. Как раз 100 ming so'm o'tib turibdi, aylantirib biladi. Bu yerda 100 mingdan kam o'zi yo'q ichida. Tushmagandan 100 ming tushadi. Ha, bepul olib qoladi пылесос. Bu to'ladi ana подарка si. Ha, ikki qo'ng'ishi kelsa, Hava ikki qo'ng'ishi Ya birisi ikki oladi, avayni biri kelsa- oladi. Ho, chalaklini o'ynatibmiz Beksata. Yo'q, bizda o'yin gap bo'lmaydi-ku. Bor shunda. Biza aytamiz, tamom beramiz. Bu chalaklar ham ketdi shunda. Ya'ni shu odam bilan qaytarmadik. Hava. Aytgan vajimizini bermay. Garantiyalari Berdik. bor, ha? 3 yil garantiyasi bor. Ikkisini ham. Ikkisini ham. Yine obunachilar. Servis javob beradi. Bunga qaranglar, пылесос, buni olasizlar 1 million 600 ham buni olsangiz. Kichkina пылесос, katta пылесос, xudo shukr. Katta пылесос, ha? Hava, kichkina- Hali buning kichkina nima katta- eshitmadim. Bo'lmaydi hali. Yine obunachilar, Qo'shko'pirni o'zida yana Qo'shko'pirga bir пылесос olsangizda 1 million 600 olasizda, bu 1,5 million obunachilar. 100 ming so'm ochadi. Keyin hozir ko'rsatamiz. Lotorini aylantiradi, bu yerda televizor tushib ketsa, вообще Televizor пылесос. tushib ketsa, yana ikki пылесос oladi. Ikki пылесос. Hava. Televizorimiz ham 1,5 million smart televizorlarimiz. Yine obunachilar, ko'ringlar buni. Neyda boyna? Nihol texnika marketda bor. Solishtirib ko'raversizlar bahosini. Bahosini ay. Hava. Ina, obunachilar. Aksiya qilib beramiz. Xudo xohlasa, shu narsani Shuning talab uchun etasiz. videomiz bitta Bor, ara chiqqani, shuning aynan uchun qo'shib beribmiz. Portlatdingiz-ku videoni ina. Portlasin. Nasib etsang. Ko'raversizlar xolayini 50-60 yo'l bosib uzoq maydondan kelish shart emas. 18 Bog'asini litr deydi sashlab buni. ko'rib. Chalaklisini bilasizlar, hozir trendda chiqadir chalakli. Chalakli zo'r пылесос. Ham tortadi bu пылесос, ham puflab ham beradi. Puflab ham beradi. Havo. Birni olasizda birni. Kattaga, ha, kichkinaga katta. Katta. Buni bahosi 1 million 600. 1 million 600 ming so'm пылесос. Ziflermi bu? Zifler brendi. Ina, obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa, shu brendga ketdi, to'g'rimi? Ketdi. O'zidan o'zina. Biridan. Ha, o'zidan kattaga deyman buni. O'zidan katta havo. Bepul. Bepul. Imonda yana lototron turibdi obunachilar, ha. Shu yerda mingdan oshiq подарка bor. Bu oyni oxiridan. Bu yerda necha navarchi bor, Bekzod? Bu yerda 1000 dona подарка bor, mingisini ichidan vaj bor. Buni olib bo'ldilar-ku birozini. Hay og'amdan kam qonni solib yuribmiz. Masalan, pechkadan 10 ni solib, 10 ni 10dan sotib bo'lsa, kichkina vajdan solib minutdan, katta vajdan sotib bo'lsa, katta vaj 4000 kasa ishonmaydi. Eng arzon necha so'mlik hozir? 100 ming so'mdan kam. Eng arzoni 70-80 ming so'mlik. Tefal termoz namasi masalan. Ha, unday narsalar. To'g'risini to'g'ri aytgan yaxshi. To'g'risini to'g'ri aytgan yaxshi. U 20 ming so'm ham tushmaydi. Undan kattaroq televizorlar tushsa, Ama bu yerda endi termos tusham, bunga pechka tusham 1,5 million nasibasi. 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 Buni aylantirib biladi. O'zidan o'zina Aylantirib yana biladi. Bomba. Bomba. Obunachilar, bunga qaranglar. Aksiyani yomoni ketdi bu yerda. Nasibasi. Bundan ulgurib qolinglar, oyni oxirida davom etadi. Hava. Xudo xohlasa bir kuni aksiyamiz tamom, bir kuni yaxshi aksiya qilamiz. Hava. Uni подарка si dim yaradi, xudo shukr. Bir kuni. Portlaydi. Uni Hech yerda bo'lmadi. Indikator hinalar. Bir kuni qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Nasibasi. Toza Obunachilar, bu yerda baholarni aytsak, pol avtomatlar necha so'mdan boshlanadi? Pol avtomatlar 1 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Ya'ni 1 million so'm, Bir 7 mi? kilolik, Hava. 3 yil garantiyasi bor. Yuvadi, siqadi, kur yuvadi emas, siqadi ham bor. Bularda подарка bormi, yo'qmi? Bularda подарка shu shulkasini qo'shib beramiz. Shu shulkasini 150 ming so'm. 1 million so'm, ay? Hava. 800-900 ming so'm tushib qoladi-ku bu. Hava, 850 ming so'm. 850 ming so'm. Ina, obunachilar, ko'ringlar. Yana доставка bor. Доставка ham bor. Hava. Xorazm bo'ylab. Nasib etsa, televizorlarni ichga o'tiribdi. Televizorlarni aytmadik. Bular ham bir Televizorlarni aksiya qo'yamizmi? Nasib etsa. 32lik smart televizorlarimizni 1 million 400 ming so'mdan qo'yib beramiz. Smartni. 1 million 400 ming so'mdan. 1 million 400 dan. 1 million 400 ming smart 32lik televizor. Uni ham подарка si bormi? Bir emas, 3 yil beradi. Подарка si kronshtenni qo'shib beramiz. Kronşteyn, ay. Kronshtenni qo'shib beramiz. Nasib etsa yana. 1 million 400 dan ketdi obunachilar, 32lik smart. 1 o'nlik televizorlarimizni Hava. 2 million 400 ming so'mdan qo'yib beramiz. 1 o'nlik 43 Bir likda o'nlik botilammi? 43lik televizor 2 million 400 ming so'm bahosi. 2 million 400 dan obunachilar. 4 million, 5 million olish shart emas, 2 million 400 ming so'm. Ana. 2 million 400 ming so'm. Nasib etsin. 3 yil garantiyasini beramiz. Hava. Yanında ishlatib, установка etib beramiz, hammasini ko'rsatib beramiz. Ina. Bemalol hammasini Ama bahosini YouTube bor bu yerda. ko'raversizlar. Smart, hamma narsa bor, голосовой. To'g'rimi aytib turgan televizorlar? 65lik, 75lik, 55lik, 50lik hamma televizorimizdan bor. Ulardan bor, hammasidan ay. Hammasidan bor. Ina. Nasib etsa, obunachilar, kelaverasizlar. Eng keraklisi hozir, xudo shukr aytib, shu konditsioner e'tiborli bo'ling. 4 million so'mdan 12lik invertor konditsioner. Ina, 4 milliondan 5 qo'yib 5 yarim deb turganimiz yo'q. 5 5 yarim deb aytilib turgani yo'q obunachilar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Yine xudo shu konditsionerimizni доставка, установка ichida. Ichida 4 4 millionni uyida qo'yadidan telefon uradi, konditsioner kelib qo'yib keting, oppoq buni atgandan keyin berib beradi. Ina, pulni. Boshqa bir so'm pul so'ralmaydi. Ina, obunachilar. Gel, xudo xohlasa hamma o'zi ichida. Telefonlar ham bor, ha? Telefonlarni ko'rsatamiz. Bo'ldi. Siz ko'rsatib berali telefonlar ham ina. Xudo shukr, asak telefonlarimizni knopkalarni ochsak, Ava. Yine telefonlarimiz 180 ming so'mdan boshlanadi knopka telefonimiz. Ava. 160 ming so'mdan qo'yamiz. 160 ming so'm. 160 ming so'mdan 600 ming so'm odamga knopka telefonimiz. Knopkalar. Havo, 600 ming so'mliklarimiz senat telefonlarimiz bo'ladi. Bularni ham kelish qaytib beramiz. Bular ham Ava. qaytib Keyin beradi. Sensorli telefonlarimiz yine Ava. Spark Go. Necha buni память i? 364lik bo'ladi. Ava. 1 million 150 ming so'm. 1 million 150. 1 million 150 ming so'm. Oho, iPhone chalib beradi. Oq цвет i, qora цвет i, 3 цвет i. Hammasidan bor. 1 million 150 ming so'm. Bu telefonni ko'rding axir. Bular nereden ham chiqadi axir? Vaja chiqadi, yani 5 faizliga chiqadimi bular ham? Hamma joyga chiqadi. Ina buni. Haloldan Halol yuradi. narsangiz 5 faizliga chiqadi, ina nasib etsa. Keyin telefonlarimizga kelsak, yine 25 Ultra'miz bor. Ava. Bu telefonimizni 1050 dan beramiz. 1050 dollar. 1050 dan официальный garantiyasi bor yana. Sistem pechatli bo'lmas, Bir. bunda asosiy pechati bor. Ava. 1 million 50. Ha, 1 million 1050. 1050 dollar. Ya'ni 1050 dan beramiz. Ina. Kurs shu kundagini qarab hisoblanadi. Ina, bunasalar bemalol. Ustunda bo'lsa yana подарка si ham qo'shib beramiz. Ina, ustunda bo'lsa подарка si Ava. qo'shiladi. Keyin 25 ni o'zi, O'zi. S25 imiz. Ava. Necha berasiz? 880 dan beramiz. 880 dan. Bam garantiyali. Oldingi Официальный bahosi necha garantiyasi. deydi uni? 10,5. 10,5 ming nasib etsanglar. Bemalol yana ko'rib netaverasizlar. Buni bahasi yozilib turgandan qaytib beriladi-da. Shundan ay. Hava, masalan, bugungi kursga kiradi, ertangi kurs yana tushsa yana arzonlaydi. Yana arzonlaydi. Hava, kursga qarab beriladi bular. Kursga qarab beriladi yana obunachilar. Keyin- Xolan telefondan bor edi. 06 bor. Hava. 1 680 ming so'm. 16 bor, 2 200 ming so'm. Yana Samsung ay. Samsung A16 2 200 ming so'm yana shular. Yana. Bahasini solishtirib ko'rasizlar. Память i necha bular? 128lik. 128. Altıga 128 bo'ladi. Yana. Keyin Huawei telefonlarimiz bor. Hava. Redmi telefonlarimiz bor. Redmilarimiz yana 1 300 ming so'm. Hava. 1 150 ming so'mdan beramiz. 1 150 ming 1 so'm. 150 ming so'm. Yana obunachilar. Nasib etsa bemalol kelaverasizlar. Yana. 100 dollardan сдача qilib beramiz bu telefonlarni. 100 dollardan, Hava. Yana. Bular bahasini solishtirib ko'rsa. Keyin 100 dollar dedingiz buni, сдача qaytiladi. Сдача qaytib beramiz. Yana 150 ming so'm qaytaradi. Yana. Bu Honor X6 S telefonimiz bu hozir toza chiqdi, hali Hava. ahamiyati yo'q to'g'risi. Hava. 2 million so'm 2 million so'm. qaytib beramiz. Qanchalik buni память i? 256lik. 256. 256lik Ala 2 million so'm. удобный obunachilar Tanıdım keladi. чёткий telefon. Yana. Keyin trendda o'tirgan Honor 400 Lite'imiz. Hava. 3 million 500 ming so'm. 3 million 500 ming so'm. 256lik qora цвет i, 3 xil цвет i bor. Yana 3 xil цвет bor bu yerda yana. Obunachilar kelaverasizlar. Keyin S9'imiz bor. Aha. Honor 9S Ha, ne chakadon bay. Mikakadon bu. Mikakadon. Mikakadon. Buni ko'rsatsak 4 million 200 ming so'm. 4 million 200 ming Yana so'm. kelishib beramiz. Bu ayollar uchun Bir zo'r ikki ekan, soat цвет ini aka. Цвет i erkaklar цвет i hamma цвет idan bor. Yana har hamma Qarasam bor, aynan go'k ham bor, Hammasidan hammasidan bor. bor. Kelaverasizlar, xudo Bahasini solishtirib ko'rsinlar. xohlasa. Yana. Официальный garantiyali. Root emas, bir oydan keyin chiqmaydi. Yana. Bemalol kelaverasizlar nasib etsa. Aziz yurtdoshlar, bu savdomizda bizlar ham baribir foydamizni qo'yib sotamiz. Hech kim ham zararga sotmaydi. Zararga va sotib bo'lmaydi. O'zlaringiz ham o'ylab ko'rsangiz bilasizlar. Pedadan geçib zararga girdim degan gap yo'q. Borib olib kelib turganlarni ko'rib turibmiz. Necha so'm olib kelib turganlarni ko'rib turibmiz. Sal e'tiborli bo'linglar. So'ylardan ham ayting axir, vaj bilan vajni farqi bor. Vaj bilan vajdan farqi bor. Ava. Пылесос dan 1 millionlik ham bor, 3 millionlik ham bor, 5 millionlik ham bor. Shularni e'tiborli bo'ling. Olacak vajlarga e'tibor etinglar. Boshqa yerdan ko'rib 3-4 do'konni solishtirib keyin olinglar. Yana. Behuda aldanib qolishni iloji netmanglar. O'zingizni ishlagan mehnatlaringizni yoqmanglar to'g'risi. Yana. Bizlar ham foydamizni qo'yib beramiz. 10 so'm qo'yamiz, 1 so'm, 2 so'm qo'yib beramiz. Arzon bergan vajamizda. Shu 1000 so'm qo'ymang, 1 so'm qo'yib ana etsangiz bo'ladi. Yana. Bemalol kelaverasiz, bizlarni tushuntirib, donishtirib, ko'rsatib beramiz. Yana obunachilar solishtirib keyin kelaveringlar. Hech kim yo'q bu videoda xudo xohlasa 10 kun, ha, oyni oxiridan davom etadi. Oydan keyin xudo xohlasa 1-iyulligadan davom etadi. Unda dim boshqacha bomba bo'ladi, aynan. 1-iyulda toza aksiya qo'yib beramiz nasib etsa. Yana bundan foydalanib qolinglar obunachilar, yana xudo xohlasa bepul tushib qoladi ish пылесос. Bu yerda yana nasib etsa 1 million 600 olib 1 million 600 пылесос bir yonlikni qo'shib beramiz. Yana yetdi. Nasib etsa bemalol cheklanmagan miqdorda bu axir. Shu olinsa topib beramiz xudo xohlasa. Nasib etsa yana. Oyni oxiridan, to'g'rimi? Hava aksiyamiz tamom bo'lgan kunidan biz topib beramiz. Yana bemalol. Nasib etsa bu bir dona emas. Kelaverasizlar. Yana obunachilar Qo'shko'pirni o'zida shunday narsalar yana постоянно video qilib boramiz. Aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa kommentariya qo'yib beramiz. Har safar qo'yib boramiz, yana qo'yamiz. Hava. Kommentariyada birinchi, ikkinchi, uchinchi o'ringa blender beramiz. Blender ay. Hammasini uchisini ham blender beramiz. Blender ketdi. Aktiv qatnashinglar, videoni do'stlar jo'natib qo'yinglar. Taxminan aniqlaymiz, axay. Taxminan aniqlaymiz. 3 odamga blender bo'ladi. Birinchi, ikkinchi, Obunachilar uchinchi shunchaki videoni jo'natasizlar, megabaytdan nadan ketmaydi. Bir-bir layklarni bosib tomosha qilasizlar, yana 3 dona подарка nasib etsin. Xudo xohlasa o'tgan safar elatimizdan ham utdilar, o'zimiz Ko'nazaydan utib keldilar. Nasib etsin. Qatnashinglar, utinglar, o'zlaringizda bo'lsin. Yana bo'lsa, yana shu Qo'shko'pirimizda boshqa yerdan bo'lsam chiqarib berasiz axir. Hamma va taksiya tutdilar, berib turibmiz. Shu Yo'q, ikki tepalam qo'yib beraylik, 5 o'rin bo'lib ketadi. Ha? Bo'ldi tepa. Yana obunachilar. 4-chi, 5-chi o'rinda bo'ladi. 4-chi, 5-chi o'rin ham tepalam ketdi yana sizlar uchun. Hava. Bekzod tamom men aytib aytganim yo'q, yana qo'ying deganingizni qo'yib turibdi. Ikkinchi, uchinchi o'rinda ikkisi tepa. 5 o'rin Besh bo'ldi o'rin. yana. Shunchaki laykni bosasizlar, videolarni tarqatasizlar obunachilar. Asa biza yangilikdan charchamiz Bekzod aka, ishlaringiz omad. Sog' bo'l, omon Yana bo'l. Nasib etsa bizadan kelsa chiroyli aytib, Xudo xohlasa sezonni aytib kelsa vajlar bo'lak ham qo'yamiz. bo'ladi. Rahmat sizga.